Do'stlar, bir vaqt YouTube kanalimda aylanib yurganimda esimga tushib qoldi. 2 yil oldin chiqargan birinchi videoim qanaqa bo'lgan ekan. Bir kun e'tibor bilan qarasam, oldilarning intro'man boshqacha bo'lgan ekan. YouTube ustiga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar, aka-ukalar. Kim bu? Mammi shu? Shunisi ne real ne bo'ldi-da? Короче, пошёл. Do'stlar, sizlar ham o'zingizlar yoshligingizni ko'rganingizda shunaqa uyalib ketganmisizlar? Albatta kommentariyada yozib qoldiringlar. Tugadi.